Avvalambor, hammaga assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, qadrli o'rtoqlarim, qadrli obunachilar. Mani ismim Marmoxor, familiyam Hamidullayev, Shanxayda 3-chi bosqich kurs talabasiman. Xo'sh, bugungi videoyim, ya'ni oxirgi 2-ta videoyimni chiqardim, 2-ta videoyim ham o'sha Hangzhouda, ya'ni Jilyan universitetida o'qiydigan talabalarni, qo'shtirnachida taqdiri desam ham bo'ladi. O'sha haqida ozgina gap ketganda va videolarni ko'rdinglar, qanaqaligini. Xo'sh, endi bu 3-chi video, endi hal qiluvchi video desam ham bo'ladi, chunki mana shu videolardan keyin ham yo'kida mana shu shu Jilyan universiteti bolalarini talabiga binoan o'sha ya'ni aynan o'sha firmalar orqali maxsus o'zligini vakillik kelishib va o'sha bo'layotgan voqealarga oydinlik kiritib, maksimal darajada ya'ni studentlarga yordam berish va'dasini berishdi va xudo xolisi bu yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Xo'sh, endi qaranglar. O'tgan videoda agarda eshitgan bo'lsanglar, bolalar aytishgan, ya'ni shunaqa voqea bo'ldiki, shartnomada yozilmagan narsalar bo'lib chiqyapti deb. Xo'p. Endi qaranglar. Bu yerda hech qanaqa shartnomada yozilgan narsalar bo'lmayapti. Qaytanga bolalar shartnomaga zid ishlayapti. Xo'p, qanaqa ishlar? Endi eshitinglar. Mana mana shu joyga men juda ham jahlim chiqib ketdi ana shu aynan Jilyandagi bolalarga. HSK masalasi. Shartnomada o'zim ham ko'rdim. Men to'g'risini aytsam, qo'limga shunaqa bir dalil isbotla keldi. Endi bularni men eshitdim. To'g'risini aytsam, bu gaplarni men hozir ommaga tarqata olmayman, chunki buni tarqatsam, u betni sidirib tashlashim kerakda bu gaplarni eshitishim uchun. Yo'kida mana shartnomada yozilgan, 1 yil davomida o'quvchi o'qiydi, xitoy tilini o'qiydi yaxshilab va HSK 4 olib berish kerak. O'quvchi HSK 4 topshirib olib berish kerak degan. U yerda hech qanaqa sotib olish kerak yo'kida nima bo'lgan taqdirda ham HSK qilib berish kerak degan joy yo'q. Abzan o'quvchilar nima qildi? Jilyanli bolalar sotib olishga harakat qilishibdi. Shu yerda ham o'xshatish olmayapti mana. O'xshata olmagandan keyin qo'lga tushibdi. Qo'lga tushgandan keyin nima bo'ladi, bobo? Shu firmaga murojaat qilinadimi? Yo'q bo'lsa kimga murojaat qilinadi? Firma orqali kelinadimi? Ana qila ham universitet vakillari ham, universitet ustozlari ham firmaga aloqaga chiqishgan. Bu to'g'ri ish qildi deb o'ylayman. Mana ko'rasizlarmi isboti. Ya'ni bu yerda kelib chiqyaptiki, aynan o'sha bolalar nechta 250 tami, 300 ta kelganmisizlar. Mana mashinada gap. Endi balki eshitayotgan do'stlar bolalar o'zingizlar ham. Ozgina ishlatinglar kallani iltimos. Bu yerga bekorga kelmagansizlar. O'qish uchun keldim. Men ko'p ta'kidlayapman mashinada. O'qishga keldinglarmi, o'qinglar. Hey bolalar. Boshqa narsalarga aralashmanglar. Bo'ldi. To'g'ri yo'lda bo'linglar. Shahvatingizni qondirish uchun bitta qiz bilan tanishib olsinlar. Xitoylik bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'zimizcha tilni oshiramiz deb. Voy, unaqa emas. Ahamiyat beringlar. Sizni nimaga tanishib olsinlar? O'zingizlarni o'zingizlar ayn aldab olsinlar hozir. Biz erkak kishilar ozgina ishlatishimiz kerak. Ayol kishi gul bo'ladi, ozgina avaylaylik. Bu ma'lum bir endi qo'pol qilib aytsam, mana 5 minutlik sizlar shahvatingizni qondirish uchun kerak emas ayol kishi. Shu darajada men gaplarni eshitdim, endi sufsallaga devordim-da, to'g'risini aytsam, hamma ham emas, gap egasini topadi. Mayli, topgan taqdirda ham bitta dislayk bosib qo'yinglar, hech qisi yo'q bu narsani. Men bitta gapni yaxshi ko'raman, eng katta boylik bu nafs to'qligidadir. Yoshligimdan mana shu gapni eshitib kelaman. Nafs to'qligidadir. Nafsimizni jilovlaylik avval bolalar. Roza kuni-yu, hech bo'lmasa mana mana shu ulug' ayyom kunida foydalanib olaylik mana shunaqa yaxshi bir savobli ishlar bilan. Qilayotgan ishinglarni qaranglar-da, i gap gapirayotgan gapiringlarni video qilib chiqardinglar. Menga ham murojaat qildinglar, masalan, video qilib chiqarib bering, yo bo'lmasa bu deb. Xo'p, mana chiqardim. Xo'p, oxirichi. O'zingizlar orqaga qilib qo'ygandek shu endi qo'pol bo'lsa ham endi aytaman-da. O'zingizlar qilar ish qilib qo'ygansizlar-da, orqaga endi tozalaylar o'zingizlar. Yaxshi ish qilmasizlar lekin. Ana o'shaning uchun mana bir kishi chiqqan, chunki mayli endi u rostdan ham to'g'ri o'qigandir ana shu bola. No lekin qolganlari ancha mana shu darajada eshitdimki, hatto bir-ikkita shaharlarda endi men aynan qattaligini ayta olmayman, lekin bu bor narsa. Ya'ni o'qishga bormay, faqat klublarga borib, bu yerda xabaringiz bor, klublarga borsa pul beradi. Ya'ni shu arzimagan 100 yuan yo bo'lmasa 150 yuan berishadi. Ya'ni o'sha yoqqa borib siz tashqi ko'rinishingiz kerak, u yoqqa bo'ldi, boshqacha bola kerak emas.
uyoqqa borib turib berasiz, bo'ldi, sizga pul berishadi. Hatto bolalar, ya'ni o'zbek bolalari ana o'sha klub piyonidan kvartira sotib olib, o'sha yerda turib klubga chiqib yurishgan ekanmiş. Ey ota-onalar, ko'zingizni ochinglar, iltimos qilaman sizlardan. Mayli, sizlar o'qimadinglar, o'zi shunaqa deysizlar, biz o'qimadik, sizlar o'qinglar deb. Endi jilandiga bolalar, sizlarga bitta savolda. Kelajakda farzandingizlar o'zingizga o'xshashini xohlaysizlarmi? 100% mana menga aytinglar de, mana farq qo'y, lichkamga yozasizlarmi, kommentariyaga yozasizlarmi? Farzandim inshaalloh o'zimga o'xshasin deydiganlar bormi? Qo'l bilan sanol bo'lsa kerak, chunki hamma o'zini aybini biladi. Men qilgan ayblarni qilmasin. Ey, men mamnaqa qilganman, men qizlar bilan yurganman, o'zingizcha gerdayib qo'yasizlar, men bilan bo'lganman, naqa deb. Ey, yaxshi emas. Farzandingiz o'zingizga o'xshashini xohlaysizlarmi? O'zingizlarni tarbiyalanglar. Mana hozirgi paytdan 18misan, 17misan o'zingizni tarbiyalaring hammang. Azgina hayotga boshqacha qaralaring, bu imkon sallarga bekorga berilgani yo'q, to'g'ri foydalanlaring. Haqiqat egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi, shuni bilib qo'ylaring. O'zlaringcha endi bilmadim. Bitta firmani o'zlaringcha nomini yerga tushirmoqchi bo'ldinglarmi, bilmadim uni. Yaxshi ish qilmabsizlar deb xullas. Men aynan faktlarni ko'rdim. Eshitdim, Jilan universitetiga ham borganman, xavotir olmanglar, kelmasdan turib bir nima deyapti deb. Bitting bir-biringni hurmat qilmaysanlar, bo'lgan janjallar ham eshitaman, o'zaro o'zbeklik ichida qanaqadir o'zlaringcha boshi bo'laman, boshqa bo'laman deb. Buni ham eshitdim. Hech kim bo'tdi, bunaqa bo'lmaydi, hammang o'zing uchunsanlar. Azgina to'g'ri yo'llaring. Shuncha aytibman, bitta organizatsiya qilish kerak. Bu bilmadim, davlat vakili ishladim yo bo'lmasa biron mas'ul shaxsli ishladim, iltimos bitta organizatsiya qilinglar, ya'ni aynan bilmadim, men Xitoy uchun mayli javob berishim mumkin, Xitoy men Xitoyga kelayotgan o'quvchilar uchun bitta organizatsiya qilinglar, u organizatsiya mana shu azgincha tushuncha bersa, hech bo'lmasa u dodrab yurmalari ichiskini sotib olmaydi, qo'lga tushsalar deport bo'lasizlar, deport bo'lsalar vallomati bo'lsa ham sizlarga yordam bera olmaydi deb azgina tushuntirsin mana shunaqa deb. Xo'p, mana men yozda ketaman. Hech bo'lmasa mana chaqiringlar, men azgina hech bo'lmasa bilmayman, mana shunaqa bir soatlik bir ma'ruza o'qing. Ya'ni bolalar tushunib olsin. Mayli, endi ozmi ko'pmi mana shu yerda o'qidim. Men masalan ozmi ko'pmi bilaman, ya'ni bu yerda nima qilish mumkin, nima qilish mumkin emas. Hech bo'lmasa mana shunaqa tushunchalar bilan bolalarni yuboringlar, iltimos qilaman sizlarga. Azgina bir-birimizni tarbiyalab katta bo'laylik. O'zbek fuqarosimizni har doim mana O'zbekistonni bayrog'ini balandligiga ko'taramiz deymiz-da. Lekin oxirida shu o'xshamay qoladi-da. Mani bitta o'zimni eng yoqtirgan gapim bor, ya'ni o'zimni shu rezyumeimga ham yozib qo'yganman. Endi bu mani shaxsiy gapim, mana eshitinglar, men hozir o'qib beraman. Mana hech kim bir kasbni yoki yetuk mutaxassis bo'lib tug'ilmaydi. Odamzoddagi qiziqish hech qanday qiymatga ega emas, lekin ana o'sha qiziqishni ro'yobga chiqarishga intilish bu katta jasorat. Ya'ni bu o'zim topib chiqarganman, ya'ni o'zimga bu motivatsiya beradi har bitta o'qiganda bu. Mana gapni tushuning. Hammamiz qiziqamiz, hamma narsaga qiziqamiz, hamma narsa qilib ko'rgimiz chiqadi. O'zimcha xayollarda oilaga chiqib kelamiz, lekin amalda unga harakat ham qilmaymiz. Nimaga? Chunki qiyin. Chunki nimadir bir sabablar borki bizni yo'q, bu mamnaqa, yo'q bo'lmasa nimadir bir o'zimizga bitta bahonani topib olamiz. Yo'q, aslida unaqa emas. Bolalar, kelajak o'zingizlarning qo'lingizda. Hech kim sizlarga men deb qo'llab topshirmaydi hech bolani. Hamma narsani iloji bor, iloji yo'q narsani o'zi yo'q. Shuni bilib qo'yinglar. Mayli, buni balkim birovlar aytgandir, birovlarning gapini aytibotdi deb aytayotgandirsiz, lekin men qalban sezib shu gaplarni amal qilib, keyin men amal qilganimdan keyin men sizlarga aytibman. Ya'ni rostdan ham bu shunaqa narsa ekan. Bu shunchaki gaplar emas. Buni tub mazmuniga yetib borish kerak. Gohidachi bir narsani o'ylab qolaman-da. Shunaqa bir boshqalarni bir absurdlik qilib qo'yamiz-da, ya'ni mamnaqa boyga bolasi, mamnaqa narsalar bor unda, menda hali bor deb, mamnaqasi bor. Xullas, bunaqa gaplarni ko'p eshitamiz. Menimcha har kuni eshitsangiz ham kerak. Endi bitta gapda bolalar, bu hammaga qizlar, bolalar, farq bolalar deganda hamma nazar tutaman, shuni bilinglar. Ota-onalar birovni hayotini o'quvchisi, ya'ni shunchaki o'quvchisi emas, o'zimizda hayotda yozuvchisi bo'laylik. Mana tushunyapsizlarmi? Men bu yerda boshqa narsalarni tushunmanglar. Men aytmoqchi bo'lganim, Alloh ikkita yo'l beradi-da. Lekin maqsad bitta, mana borar joy bitta, mana shunaqa tushunib olinglar, mana borar joy bitta, lekin u yerga borish ikkita yo'l.
va o'sha ikkita yo'lni odamzod mana mana aqli bilan tanlaydi. Tushunyapsizmi? Ana o'sha tanlayotganimizda to'g'ri yo'lni tanlaylik. Maqsad bitta. U borar joy Alloh tomonidan yozilib bo'lgan bizani peshonamizda, ona qornidaligimizdagina. Lekin o'shaqa boradigan yo'l ikkita bo'ladi, shuni bilib olinglar. Mana mash yo'lni tanlayotganda bolalar adashmaydi. Men lekin mana men bu xolis fikrim. Taqan o'ylamanglar sizlar bu masalan ma'lum bitta firmani yomonlayapti yoki da ma'lum bitta bolalarni yomonlatdi. Bu hammaga tegishli gap. Hamma nafaqat bu Xitoyda bo'ladi yoki da boshqa davlatda bo'ladimi? Kerak bo'lsa hammaga yuboringlar. Mayli o'zingizlarning fikringlarni yozinglar. Mayli endi so'kmanglar iltimos. So'kmasdan yozinglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Men kommentariyalarga izohga bemalol o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Hech bo'lmasa mana obsujdas qilinglar bu narsani. Ozgina ongimizni rivojlantiringlar. Bir-birimizdan nimadir o'rganinglar. Bu meni shunchaki xolis fikrim bo'ldi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, masalan, sizlar savol tug'ishingiz mumkin, nimaga shu organizatsiyaga harakat qilib ko'rmagansan deb. Yo'q, harakat qilib ko'rganman. Bilsanglar, UzOsh degan organizatsiya bor, ya'ni Shanghayda UzOsh, ya'ni UzOsh degani Uzbekistan Organization in Shanghai degan, ya'ni Shanghaydagi O'zbekiston organizatsiyasi. Ya'ni bunga men asos solganman. Bu tashkilotning maqsadi ana hozirgi aytib o'tgan narsalarim edi. Ya'ni aynan mana shu yoshlarni qing'ir yo'llarga kirib ketmasligi uchun. Ularni hech bo'lmaganda mana shu Xitoyda to'g'ri va ma'lum bir ma'noda xavfsiz ta'lim olishini ozgina bo'lsa ham ta'minlash. Ozgina bo'lsa ham mundoq kichkinagina bir uchrashuvlar qilish kerak edi, ya'ni bo'yotgan undagi qiyinchiliklar yo bo'lmasa uni o'qishidagi bir holatlar, yo bo'lmasa uni nimalar to'sqinliklar qilyapti, ana shuni ozgina fikr alishib, bo'lmasa o'qiyotgan yangi narsalar, yo bo'lmasa men o'qiyotgan narsalar, mana shularni fikr alishib degan maqsadda bir organizatsiya ochildi. Lekin 1 yil davomida faoliyat olib bordi bu organizatsiya. 1 yildan ko'proq faoliyat olib borildi va buni men aynan shaxsan o'zim Yoshlar ittifoqiga bordim, O'zbekistondagi Yoshlar ittifoqiga bordim. Ya'ni meni maqsadim mana shu organizatsiyani ma'lum bir ma'noda nima desa bo'ladi, endi o'sha yani dokumentalni dedi-yu, dokumentalni mashina UzOsh organizatsiya qilib beringlar dedim. Masalan, men nima bo'lsa yordam beraman, nima bo'lsa qo'limdan kelganicha men mana shu organizatsiyani yozaman dedim. Lekin ma'lum bir shaxslar meni shu aynan men o'ylagan insonga yuzlashtirilmadi, ya'ni men o'zimni aynan fikrlarimni bildirgan taqdirimda ham u pastda qolib ketdi, u kerakli odamlarga yetib bormadi. Balkim kerakli odamlarga yetib borganda meni fikrim balkim ahamiyatga ega bo'lib, hozir organizatsiya faoliyat olib borayotgan bo'larmidi. Lekin mana xudoga shukr boshqa organizatsiya ochildi deb eshitganman va ozgina bo'lsa ham xabarim bor. Ular faoliyatiga endi omad tilab qolaman. Xullas shunaqa gaplar, masalan, u organizatsiyamiz UzOsh hamma narsa qildikda, ya'ni o'sha ochilish marosimini qildik, Navro'zga o'tkazdik, bolalar bilan har xil pikniklar o'tkazdik yoki bir uchrashuvlar qildik. Taxminan bu yoqqa kelayotgan talabalar u 100 ta, 80 ta masalan shu darajada odamlar kelyapti. Ya'ni hamma Shanghay o'quvchilar. Shanghayda bo'lsa taxminan 250-300 taga yaqin o'quvchi o'qiydi. Ya'ni butun universitetlarni nazarda olganda. Ana o'sha hamma o'quvchilar keldi, o'sha o'qiydiganlar, eshitganlar va bu juda ham zo'r bo'ldi. Hamma bir-birini taniydi hozir Shanghayda. Biron yordam kerakmi, biron masalami bo'ldi. Shanghayda hamma mana men deb turadi. Chunki ko'z-ko'zga tushgan, hamma bir-birini taniydi. Ana qalba azgini yaqin. Video yoqqan bo'lsa, o'zingizlarni kommentariyada yozib qo'ying. Mayli like so'rayman, xohlasanglar. Agar yoqsa mayli like bossanglar. Chunki menga bu hozirgi videoning ahamiyatiga ega emas. Chunki bu yerda men biror narsani ustida izlanib, men video qilganim yo'q. Bu mana shunchaki, mana shunchaki videoni yoqdim, shunchaki men gapirdim. Ya'ni bu mani xolis fikrim bo'ldi. Yaxshilikni ko'rishingiz, ishingizga omad. İnşallah Allah özü doğru yol göstərsin, doğru yolu da adaşdırmasın. Özü məqbulunu rəva qursun. Aman bolilə, rəhmat.